Jonivorlar уже qulunlashib boshladi, akalarim. Alloh xayrli, barakotli qilsin. Bugun 7-aprel. Haftani kuni, seshanba. Xudo xolasa, Shahidonot bozoridan boshladik inshaalloh, akalar. Duo qilib turasizlar. Xullas, ikkinchi bola, uchinchi bola. Onalari yaxshi. Bo'yi basti zo'r. 1.60, 1.55 plus, 1.60 atrofi. Qanchalik bo'pti bolasi vaqti? Charchamasdan. Qancha oylikdan bo'pti? Oylik emas shekilli. 10 15. Mehmonmi, keldimi yangi bular? Hech puldan. Yaqinda oldik. 30 milliondan deyapmiz. 30 milliondan har biri. Har biri. Yedishtlari zo'r. Xudo xolasa. Tanijoni sog'. Ha. Nuqsoni yo'qmi? Yo'q, nuqsoni yo'q biyalari. O'lchamadingmi bo'yini? Yo'q, bo'yini o'lchamadik. 1.55 bor, ha? 55 da. 55 dadil bor. Savdo berishdimi? Yo'q, savdo ha, hali qilish kerak. Bo'lmadimi? Xudo xolasa. 20 nariz berishib bitadimi? Shunaqa bo'lsa E? kerak. Bilmayman endi, kattalar. Kattalar bilishadi. Siyosatga aralashmaymiz dek. Mana, akalarim, quluncha baytal. Hop, 1.55 bor, dadil. Birinchi, ha, yo'q, uzr, ikkinchi bola, bu uchinchi bola ekan. Yaxshi. Manimcha bo'ladi. Yaxshi ekan jonivorlar. Nomer aytib qo'y, jigar. 93lik. 93 938 938 93 47. 93 47. Savdoga baraka. Savdoga baraka. Bu yoqda yana bitta baytalchi bolasi bilan. Bitta baytalchi bolasi bilan. E, bo'ldi, jigar, hozir o'taman. Nima gap? Bitta tuqqan. Bitta tuqqan. Bularchi qisirmi? Qisir bola. Ikkovi ham qisir. Ha, toy hali. Ha, baytalchami? Ha, baytal. Qo'yilmagan. Yo'q. Nechi puldan? Nechi pul bu bo'z biya? 18 yerdan kami bor, 18. 18 yarimdan. Ha. Mhm. Mana uni 27 kam. 27. Ha. Bola urg'ochi. Bola urg'ochi. Ikkinchi ekan, birinchi. Bolasi, ha, ikkinchi. Ikkinchi. Sog'inmikin? Sog'in, sog'in. Sog'inmi? Mana, akalarim. Bola urg'ochi, ikkinchi qorin. Qo'yilmadimi hali? Yo'q. 8-5. Bu tug'ilgan sana vaqti bo'lsa kerak manimcha. Ha. Nomer aytib qo'y, jigar. 93lik 93 646 646 45 52. 45 52. 50 usta. Shunaqa. 55 ga yetmaydi. Shunaqa. Mana, akalarim. Bularni ham qo'ysa bo'laveradimi? Tayyormi? Shef, assalomu alaykum. Bo'g'ozmi bular? Bittasi bo'g'oz, bittasi qisir. Bu bo'g'oz. Bu qisir. Qisir bu. Mana bu bo'g'oz. Mana, akalar. Bunisi bo'g'oz, hop oriqroq. Qisir o'rta holat. Paka biyalarga bo'ladi. Nech pullar, akam? 25 dan. Yedishtilari yaxshi, xudo xolasa. Mana, akalar. Hozir nechinchi qoringa? Bilmaysizmi? Uchinchi. Bu qisir holat. Nomer aytib qo'ying, aka. 94 552 04 8. 552 04 80. 80. Bosaveramiz, akalarim. Xo'p. Bu yog'i mana barakotini bersin. Mani ukam yaxshi toylanib kelibdi, akalar. Qani, jigar? Assalomu alaykum. Islom aka, Bormilar? charchamayapsizmi? Charchamasdan. Nechta? 8 tami? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta ekan, yana bittasi. Jamiga. Bular hozir 1 yoshga yetdi. Bir yoshga Ha. yetdi, aka. 25 ikkida. 25 tortavering. Ana, akalarim. Og'larni Yaxshi toylami? Xudo xolasa, zo'r. Sinovdan o'tdimi yedishtilari? Sinovdan o'tdi, aka. Yana garantiyasini beramiz 10 kunga. 10 kunga. Gap. Bari erkakmi? Hammasi erkak, bari. Mana, akalarim. Nechi eng pasti bo'yi? 1.30 dan 1.40 qolaveradi. 1.30 dan 1.40 gacha. Nechi puldan aytamiz? Tanlab olishga 15 milliondan kami bor. Tanlab olishga 15 dan. Bir joyga 14 dan kami bor. Bir joyga 14 dan. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lyapti. Qanchadan? Eng zo'r chiqqani 13 milliongacha chiqdi, oldi. Zo'ri. Patolog. 12,5, 13 so'rayapti. Dadil 12,5 bor ekanda. Mana, akalar. 13 ham savdo bo'lib turibdi, shekardagi ikkalasi. Mana bularmi? Ha. Nomer aytib qo'y, jigar. 97lik. 97 373 373 95 93. 95 93. Bular endi Qorabayir arg'in shunaqadan. Mana akalarim, bosaveramiz. Bir hafta garantiya kelishib qolsak, vodiy bo'ylab доставка бесплатный. Ichida bo'ladi. Ichida bo'ladi. Bo'ldi jigar. Mana shu tomoni zo'r bo'ldi akalarim. Vodiy bo'ylab Obunachilaringizga faqat sizni kanalingizdan telefon. Joningiz sog' bo'lsin. Доставка si tekin ekan akalar. Bir hafta 10 kun yedishdi, sinov bor. 1.30 1.40 gachayin. Yaxshi holatda нормальный bo'ladi akalarim. Xullas like bosib qo'yaveramiz. Bor borchi ko'rsatamiz akalar. Shepim nechi puldan to'ylar? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lik yaxshimi? Hoji buva? Tinch omonmi? Bo'shatdik bag'i, xudo xohlasa arzon Ketdimi? Puliga berib yuboramiz. E, zo'r bu. O'nta edi, mana shu ikkita qoldi. Ikkita qoldi. Ha. Men kechirib qo'yman deb bo'lmasa. Ancha kech qoldi. Ko'z tegmasin. Bu 2 yashar menimcha yo 3 yashar. 3 yoshga bormagan. Ha? Endi mayska. Mayska Mayda 2 yosh 2. bo'ladi. Buchi. Bu bir bo'lsa kerak. Bir mayda 1 yosh. Qulunda endi baribir. Ana akalarim. Ana shu juda choqqon ot bo'ladi xudo xohlasa. Yo'li ham zo'r. Yugurog'ich. Nech pul bular? Buni 15 kami bor edi demak. Bunisi 15. Bunisini 10 kami. 10 kami bor. Dadil so'raganga nech pulga beradi? 8 ga beraveramizmi? Yo'q, 8 ga beramiz. 88 so'rayapti. o'zi. 88 bunichi. Yurganga beramiz. Buni jicha kam 14 so'rayapti. 200 kam. 14 ga kam. 14 ga ish bitib qolar ekanda xudo xohlasa. 14 ga jinda yurishsa. Aha. Mana akalarim. Примерно 14 million nari beri. Hop, 1.30 boradi dedilar, 1.30. 35 40 ga boradimi? Nomer aytib qo'yingchi jigar. 93 949 949 46 48. 46 48. Bor Bor. uyda ham 5-10 ta Ha? bor aka. Sinovdan o'tgan yaxshilari. Bor aka. Bosaveramiz. Savdoga baraka. Akalarim aloqaga chiqaveramiz. Xo'p. Videoni uzmaymiz. Ketaveramiz. Bor borini ko'rsatib, qulunchalarni ko'raylik. Jigar qanchadan bo'lyapti savdosi? 24 berishadi. Uchoviga 8 dan. 24 million akalar. Xo'p, u bitta kurangcha turibdi hozir ko'rsatamiz uni ham. Jigar, qanaqasiz? Qandaysiz? Ne gap? Tinchmi? Ne bu? Qaltirashga bu? Qaltirashga. Ko'rsatarmikan? Va asosi. Qani ko'rsatib qo'ychi. Ey, ey. Ey. Ha, bo'pti. Tish buzmaganda hali? Yo'q, yo'q, mana. Ana akalar. Tish buzmabdi jonivor. Ko'rang. Qancha so'm? 20. Yedishdilar ham yo'q zo'rmi? Bu ne bu? Qorabayir bu? Tutlari yaxshi ekan, xudo xohlasa. Muammo yo'q, odamga yaqin. Bozor savdo berdimi? Qancha? 17. 17. Nomer aytib qo'ychi do'stim. 97lik. 97lik 483 483 06 96. 06 96. Bu ham. Hı. Nechi puldan bular? Erol qanchadan bular? Брат, 14,5 dan kami bor. To'rovi. Yo'q, mana ikkalasi. Bu ikkalasi. 14,5 dan. Qanchadan berishdi? 13 dan berishdi. 13 dan. Bular nechi puldan? Bu ham 14. Bu ham 14,5. Ko'k bo'ldi. To'g'richi to'g'ri. Bu ham yaxshi ekan. Yo'q, qarmabdi deb ketdi. Ha, ha. Bu ham yaxshi ekan, qalin ekan. Nomer aytib qo'yingchi do'stim. 94. 94lik 368 368 19 11. 19 11. Ne bular? Bir yoshga bordimi? Yoshi to'ldi. Ha, yoshiga to'ldi-da. Mana akalarim, xo'p, 1.25, 1.30 nari beri. Hoji buva sotildimi? Yo'q, endi narx bo'lyapti. Narx qilmoqchimiz. Aha. Ikkitasiga 25 beryapmiz. Yo'q. Ikkoviga 12,5 dan. Qaysi ikkita ko'kkami? Jerdagi, man jirongami? Qashqa. Ha. 25 million bersa yo'q deyaptilar. Qo'shing ozgina, qo'shing bo'lmasa. Yo'q deyishgan bo'lsa qo'shasiz endi ozgina. Bunisi bilan mana bu jiron 25 millionga savdo bo'lib turibdi ekan akalar. Chavkar. Yo'q, mana uni sotdik. Qani jigar? Assalomu alaykum. Bu nima yoshi? 23 ga Ha. 15 mi? 15 kami bu. Bu 23. 2 yasharmi, 3 yasharmi? 3 yashar bo'lishi kerak. 3 yashar. Tuyoqli yaxshimi? Ha, yaxshi. Nomer aytib qo'yingchi. Nomer aytib qo'ying. Jonivor ozgina qiynalibdi. Aha. Arqonga ham yangi tushgan shekilli, ha? 93'lük. 93 432 432 56 52, ha? Shunaqami? Yetishlar garantiyami? Barakasini bersin. Mana orqa holatlari. Manimcha bu 3 yashar bor. Bu o'sha 1 yashardan o'tgan paltarashka bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Boy tog'a, Charchama. charchab qolmabsizmi? Barakasini bersin. Xola, Nech pulni akam? Alloh ishorasi. Qaysi birini aytasiz? Yaxshisini aytasiz endi. Mana mana otni o'libtasi bor mana Aha, o'zi ko'rinib turibdi. Arg'in bu. Arg'in. Abakan tomondan chiqqanmi deyman, ha? Ha, 24 million narx aytyapmiz, 21 million pul Bo'ldi. bersayapti bozor. Aytilishi 24. Savdo 21. Yosh qanaqa? Yosh 1 yoshga to'ldi. Yoshiga to'ldi. To'ldi. Mashalloh. Bunisi nechi pul? Bunisi 20 million kam. Bu 20. Qancha berishdi? 18. 18. Mana akalarim, bu 21 million bo'lib qolibdi ekan savdosi. Eti ham yaxshi. Bu nechi pul akam saman? 18. Kelishamiz. Kelishamiz. Mana 20 kami bor. Bo'y bastlari yaxshi ekan toylarni. Bormi yana? Ha, Musofirдagi birodarlarimiz telefon qilishsa, aloqa Aha. qilishsa, Akam, shularni hurmatdan yengil-yengil qo'yib berasizmi? bozorda yengil qilib beramiz. Bo'ldi, jigar. Nomer aytib qo'ying. 88lik Assalomu alaykum. Aha. 88lik 190 88 190 0082. 0082. Bu yoq sizlardan Bizniki. Bular nechi pul? Oz bu? Bular mana jupi Hı. 30 narx aytyapmiz. Ikkita 27 to'riqqa. million pul berishyapti mana bunga. Ikkoviga. 13,5 dan. 13,5. Kichkintoy nechi pul? Kichkintoy 15 million kam. 15. Jerdat. Bu 17 kam bor. Jerda 17. Mana akalarim. Hozir nomerda xudo xohlasa chiqishaveradi. Siz Mana akalarim 7 ishda ham yo'q kafolatni Bir berasiz. hafta javobini beramiz. Oyoq qo'li but. Nuqsoni yo'q xudo xohlasa. Yer ishiga, sog'lig'iga, qo'liga javob beramiz. Bo'ldi jigar. Aka savdoga baraka. Rahmat aka. Alloh xayrli qilsin. Bosaveramiz akalarim. Yaxshi narx menimcha. Jahon polvonni sovrinini to'ylarim bular. Ha? Qanday? Tinchmi? Akam, charchamayapsizmi? Hop, 2 4 6 ta. Nechi puldan yomg'ir? 20dan. 20 dan. Qanaqa bular? Paltarashka-da. Qaltarashga. O'sha yozga keshardi, ha? So'ysa ham bo'ladi go'shtga. Eti hammi? Eti ham yaxshi. O'sha mana akalar. Aytilishi 20 milliondan, go'shtga ham tushaveradi deyishyapti. Xo'p. Nechtasi baytal Jahongir? Xo'p. Mana ikkovi baytal ekan. Bu erkak ekan jiyron. O'rtadagilar ikkovi baytal ekan. Baytallar ham yaxshi ekan. Mana bu baytal ekan mana qashqa. Yonidagi jiyron qashqa ham baytal ekan. Nomer aytib qo'ychi Jahongir. 94lik 94 902 902 99 02. 99 02. Yo'q zo'rmi? Garantiyami? Bir hafta kafolat. Bir hafta. Yoqmasa vaz beradi, yo'qsa almashtirma beradi. Bo'ldi. Bo'yto'g'a nechi pul bo'ldi, Ko'ktoy? Hozir bilamiz. Ey, to'polonchilar, qaysilar jonga? Mana mashallah. Hammasi. Ha? Mana qoram. Qoradan boshlanadi, ha? Qora bo'g'oz. Bu bo'g'oz biya. Yaqin ko'rsatib qo'ying mana. Nechi pul bu jigar? 19 qilyapti. 19. To'riqchi. Ular baytal. Ular baytal. Bular nechi puldan yonidagilar? Ular ham 21 dan Mana akalarim 19 savdo bo'lib turgani. Xo'p. Mana bu yog'i 21 dan kami bor ekan. Bular menimcha hammasi baytal shekilli akalar. 2 yashar, 3 yashar, 4 yashar menimcha bu yoshi kattaroq qora biyani. Fermer bo'lib ketibsiz-ku. Qora? bor o'ni. Qaysi? Yo, 21 million qilyapti. To'rimi? Yo'q deymi? Aha. Hozir katta otlarga o'tamiz. Hozir katta otlarga o'tamiz. Oho. Oho. Akam, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'liq yaxshimi? Bular yoshi qanaqa? 1,5 yashar aka. Qaltarashka. 3 yashar. 3 yashar. Jonivorlar. Yaxshi narsalar ekan ko'z sevmasa. Yaxshi ushlaydigan narsalar ekan. Forma bichimlari ham chiroyli kelgan ekan. Narxlari nechi puldan? 40 million Jupiga. jupiga. 20 million. Ha, kelishtirilgan. Kami bor. Ha? 40 yo'q, 40 ga sotamiz. Sotamiz. 40 bo'lsa sotamiz. Aha. Mana akalar, yaxshi. Holati yaxshi. Biri 50 usti, 55 nari beri. Nomer aytib qo'yingchi jigar. Nomerni? Nomer 94 aka. 94 877 877 79 03. 79 03. Jigar, savdoga baraka. Alloh barakasini bersin. Bosaveramiz akalarim. Yaxshi. 20 milliondan ozgina kam savdo bo'lib turibdi ekan akalar. Qori nima bo'ldi? Wow. Sotildimi bu? Nech pul? 25 qisir bo'g'oz. U yoqda turgan bu emasmi? Hozir o'sha yoqdamidi? Bo'lmasa ko'rsatganmiz buni. Dadanglar ushlab turdilarmi? Buni ko'rsatdik. Bu qisir edi. Yonida bitta bo'g'ozi ham bor edi. Xo'p, akalar. Bu yoqda sotilganlar go'shtga, рабочий har xil. Bularni ko'rsatdik. Buni ham ko'rsatdik. Xo'p. Akam narxini bilmayman dedi. Hoji buva qanchaga bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 12 million 400 bo'ldi. 12 million 400. Eti yaxshi ekanda, go'shtga. Barakasini bersin. Hushyor bo'l polvon. Hushyor bo'l. Uyg'on jonivorlar. Akalarim, xullas, yana ikkita, uchta. Aha. Bu ikkitasi urg'ochi, baytalchalar. Mana akalarim, jiyronchi erkak ekan. Kichikroq, beli mahkam, yaxshi ot bo'ladi, xudo xolasa. Yedi ishlar zo'rmi aka? Yedi ishchilari zo'r. Nuqsoni yo'qmi? Yo'q, yo'q, bu yoq zo'r. Chig'ircha, baytalcha ham chiroyli ekan jonivor. Bular qanaqa? Bular bir yashar, ha? Ha, bu bir yashar, bular 1.5. Bular paltarashga, yozga 2 bo'ladi, ha? Ha. Xudo xolasa. Inshaalloh. Nuqsoni yo'q, ha? Yo'q, xudo xolasa nuqsoni yo'q. Oyoq qo'li yaxshi. Bir hafta 10 kun beraveramiz sinovga akam. Bemalol. Ha? Nomer aytib qo'ying. 99lik 99 630 630 57 55. 57 55. Nechi puldan akam? Baytalchilar nechi puldan? Bu ikkalasi Aha. Ey, hozir 28 ga berilmayapti. ikkita baytaldimi yo mana erkak bilan Erkak baytaldimi? ikkalasini. Aha. Buni o'zini 14 deyapmiz. Bu 14 aytilishi, bu Ha. 17 dan. 28 bo'ldi savdo jupiga. Ha, hozir olsalar o'sha turishdi. Mana akalarim 14 milliondan 28 million jupiga. Balki bu 15, bu 14, 13 bo'lishi ham mumkin. Buni aytilishi, bu 14 aytilishi, aka. 14. Et oshi yaxshi lekin. Aha, yaxshi ekan. O'zi ham yaxshi ekan akam. Tuyoqlari yaxshi. Istagan qora tuyoq. Mana akalar. Bosaveramiz. Endi o'rtacharoq normal baytalchi bo'ladi. Akam, savdoga baraka. Bozoringiz bersin. Hushyor bo'l, hushyor bo'l. Ey! Ayg'irlikka yaxshimi, polvon? Ayg'irlikka zo'rmi? Sotamizmi? Nech pul? 50 million. 3 yashar yo 4 yashar? 3 yashar. 3 yashar. Nomer aytib qo'y. 22 22 qulini. Nomer aytib qo'y akam. Ayg'ir so'raganlarga 97lik 97 955 955 86 95. 86 95. Ayg'irligi bormi? Yo'q, toy. Toy. Qarayversa kerak bu yerga qo'ysa. Shunday qilsa kerak. Aqtamasda? Aqtamasmi? Bo'ldi. Xo'p, akalar, bor borchi ko'rsatdik. Bular menimcha sotilganlari. Hoji buva, assalomu alaykum. Tinchmisiz? Charchamayapsizmi? Bu aka, assalomu alaykum. Qaysi toyla edi sizniki? Mana buni? Ha, oldim, oldim, oldim. Ha, 14, yo'q 14 dan savdo bo'lib turgan ekan, oldim. Xullas akalar, bor borchi ko'rsatdik. Ancha muncha xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz akalarim. Bittadan like bosib qo'yarasizlar. Xudo xolasa hozir u katta otlarga o'tib, katta otlarni ham obzor qilamiz. Bozorlarni ko'rsatib turamiz akalar. Kelaverasizlar. Haftani har seshanba kuni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida bozor, Chahdon bozori deydi. Xudo xolasa hozirgi kunda vodiydagi eng zo'r bozorlarning biri. Hamma tomonlama, lokatsiyasi bo'yicha ham, sharoiti bo'yicha ham, mollarga ham, otlarga ham juda zo'r. Avtoturargohlar вообще bomba, mashinaga qo'yishga muammo yo'q. Xullas zo'r akalar. Kelaverasizlar, sog' bo'lasizlar. Like bosib qo'yamiz. Xullas sizlarga yaxshilarni biz ilinamiz. Duo qilib turasizlar. Ko'rishguncha xayr.